Xo'p, dedida. Yig'lamayapti, lekin ko'zi bo'ysunmayapti. Shunaqa yosh oqyapti. Kattalari yig'lasa ham u yig'lamayapti. Nimaga? Dadam kelmay qo'yadilar. Qarang, dadam kelmay qo'yadilar, dadam tuzalmay keladilar, kelib qoladilar. Yig'lamasdan ko'zidan yosh oqizib turibdi-da, yuvilib, kafanlanib, janoza o'qigan olib chiqilsa ham, oldidan olib o'tsa ham yig'lamayapti-da. Namoz o'qilib, ko'chaga olib chiqib ketilsa ham, boshqalari, onasi, ayoli, opa singillari yig'lasa ham hali qizcha yig'lamayapti-da. Chunki dadam kelmay qo'ymasinlar deb. Bir 3-4 kundan keyin pataxalar tugab, yana o'sha ko'chadan o'tyapsam, hali qizcha har safar turadigan joyida turibdi-da. Xuddi birov keladigani uni kutib turgan odamga o'xshab, u tarafga qarab, bu tarafga qarab turibdi-da. O'tyatib rahmim kelib tushib, hali bolacha qizchani boshini silab, "Ha qizim" desam, "Dadam o'lganlari yo'q-a" deyapti. Qarang, dadam o'lganlari yo'q-a. Nimaga bunaqa deyapsiz desam, o'rtoqlarim dadang o'ldi, san yetim bo'lding. Endi sani dadang yo'q deyishyapti. Agar dadam o'lgan bo'lsalar, uyda aravachani olib ketishardi. Aravacha turibdi, dadam keladilar deb kutib turibman-da, dedi. Bir yosh kattaroq xola chiqib, buni gapiga e'tibor bermang. Bu yoshlik qilyapti, tushuntirolmayapmiz. Aravacha ehtiyoj bo'lib birorta odam kelib qolsa beramiz desak, yo'q, dadam keladilar, dadamniki bu deb ushattirmayapti ham. Ko'chaga qo'ni qo'shninikiga o'ynagani chiqib ketsa berib yuboraylik desak ham, qo'ni qo'shniniki ham chiqmasdan dadam keladilar deb kutib turibdi-da deydi. Endi sabr qilasizlar, endi yosh bola ekan-da deb zo'rg'a o'zimni bosib, boshini silab yo'lga yurib yubordim-u, bir 3 yil deganda yana o'sha ko'chada hali qizchani ko'rib qoldimki, bolachalar bilan o'ynayapti-yu, 1-sinfga bor edi, xom bo'lib qolgan. Hali qizcha endi to'xtatdi-da, "Qortog'a, bir narsa so'rasam maylimi?" "Ha, so'ring." "Dadamni o'lganlarini bildim" dedi. Ayam bilan dedi qabristonga borib, ayam aytyaptilar, dadangni qabri shu deyaptilar. Dadamga salom beryapmiz, dadamga ovoz qilyapmiz, u dadamni ovozini eshitmayapmiz. Dadamni o'zini ko'rmayapmiz-da. Qani dadam bo'lganda edi, o'rtog'imni dadasi ko'tardi, siz ham meni ko'taring demasidim. O'rtog'imni dadasi o'yinchoq olib berdi, siz ham menga o'yinchoq olib bering demasidim. Dada, o'rtog'imni dadasi qand beribdi. Dada, siz ham menga qand olib bering deb dadamga yig'lab injiqlik qilmasidim. Bildim dadam o'lganlarini deb gapiring, chunki gapiryapti-da, tanamda chumali yurganga o'xshab jivir-jivir qilyapti. Nima so'rayman dedingiz desam, bir nimadan to'xtadi-da, inson vafot etsa